Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Nima uchun siz hozirga qadar pulsizlikdan qiynalib yashayapsiz? Nima uchun siz qayta qarzdor bo'lib yashayapsiz? Nima uchun e, boy insonlarga pullar oson va yengil keladi, lekin kambag'al insonlar shuncha harakat qilsa ham, boy insonlardan da ko'ra ko'proq harakat qilsa ham, boy insonlardan ham ko'proq mehnat qilsa ham baribir yana o'sha pulsizlikdan qiynalib yashashadi. Mana shu savollarga javob sizga qiziqmi va siz ham pulsizlikdan charchab va nihoyat katta daromadga erishishni xohlaysizmi? Hayotingizda doimiy ravishda baraka bo'lishini xohlaysizmi? Agarda siz ham barcha mana shu savollaringizga javob olishni xohlasangiz, unda yaqin kunlarda meni Telegram kanalimda bo'lib o'tadigan Stop pulsizlik deb nomlangan mutlaqo bepul vebinarimga sizni taklif qilaman. Siz ushbu vebinarda qatnashib bemalol qarzdorlikdan chiqish, pulsizlikdan chiqish formulalari bilan bepul tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Men sizga beradigan barcha mana shu bilimlar mutlaqo tekinga beriladi. Boshqa kanallarda katta pullarga sotilayotgan ushbu bilimlarni men sizga bepulga taqdim etaman. Marhamat, kommentariyalarda berilgan havola orqali Telegram kanalimga o'tib olishingiz mumkin bo'ladi.